diqqat, aholiga ogohlantirish. Assalomu alaykum. Kanalimizda birinchi marotaba bo'lib turgan bo'lsangiz, obuna bo'lishni va video roliklarga bir dona like bosib qo'yishni unutmang. Gidrometeorologiya xizmati markazi 25-26 noyabr kunlari O'zbekiston hududiga Volga bo'yi hududidan yana antisiklon kirib kelishini ma'lum qildi. 25 noyabr kuni respublikaning shimoliy hududlarida, 26 noyabr kuni respublikaning qolgan hududlarining ba'zi joylarida yomg'ir yoqadi. Tog'li hududlarda yog'ingarchilik, yomg'ir, qor bo'ladi. Shamol tezligi 15-20 m/s kuchayishi mumkin deyiladi xabarda.